ertak monand Qashqadaryo. Agar qarshiga yo'lingiz tushsa, o'zingiz bilan birga bir chimdim oila mehrini oling. Qolgani haqida biz qayg'uramiz. Saroy Pels 48 mehmonga mo'ljallangan 44 turli tasnifdagi xonalar. Xohlang standart, xohlang lyuks yoki apartament. Bizda tanlov imkoniyati keng. Bepul Wi-Fi dan tortib mini bargacha barchasi muhayyo qilingan. Uzluksiz issiq suv bilan ta'minlangan yuvinish xonalarida cho'milib, qulay va yumshoq o'rinda pinakka ketishga nima yetsin? Tongda esa sizni tabga ko'ra tanlov qilish imkoniyatini beruvchi shvedcha stolli nonushta kutadi. Bo'sh vaqtga ham mazmun naq. Xordiq xonasidagi kichik muzey va kutubxona sizni aslo zeriktirmaydi. Avtomobilda kelganmisiz? Qo'riqlanadigan hududdagi avtoturargoh sizga muntazir. Bularning bari vokzal va aeroportdan uncha uzoq bo'lmagan Saroy Palace'da. Qarshiga xush kelibsiz.